Yo'q, man semizmanmi? Ey, ko'krak yo'qmi menda? Bari Yo'q, yo'q. san to'rtta gul beringlar, sani ko'kraging gubkadan tashkil topgan. Nima, nima? Gubkadan tashkil topgan. Gubkasi nimasi? Gubka desang, A? Gubka bitta narsada. Ey, qanaqa gubka? Hech nima yo'q bo'lsa, qanaqa gubka? Qani? Qani? Ey, yo'q, Lifchiging Yo'q. borku, aldama. Yo'q. Lifchiging yo'qmi hozir? Yo'q. Hozir yo'qmi lifchiging? Ha? Yo'q, men kiymayman. Ey, bari 2x yo'q. bosamiz. 2x. Ekranda o'samiz, Alex. Qani, belingni ko'rsatchi. Ey, men blokka ketaman, adam bo'l, a? Mhm. Double point. Man keyin chiqdim, voy bila. Go 2x. 2x bosamiz, ребят, любой подарок два раза удвоится. Sponge, no sponge. O'zingizdagi puchbechaningni multfilm. Haromligini tanu. Adam bo'l, ey, kimsing sen? Bar yo'qol, ey. Кирпичный degani. Крутой! Sherika, rahmat! Assalomu alaykum. Крутой. Sherik aka, ребят, топ turga obuna bo'lamiz, sirkalaz xatos. Men губка, мубка, супка degan bunaqa qizlarga o'xshab губка taqilmayman. Nigina губка taqilib, menga katta gapirma. Gubkasi stabil, mana qara. Губка, mubkasi yo'q ele. Yo'q-da, bilasanmi? Qani, bitta o'rningdan turchi. Nega turaman? Tur, men ham turaman keyin. Yo'q. Hammasi yomon yozyapti menga bunaqa. Nimaga? Bitta turganingni ko'raylik. Bo'yingni ko'raylikchi. Diqqat, diqqat! MVDdan katta yangilik, do'stlar. Ko'pchilikni запрет deportlari yechilyapti. Bemalol siz endi Rossiyaga kelishingiz mumkin. Agar kimda kim запрет deportini tekshirmoqchi bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Bemalol официальный darajada sizlarni запрет deportinglarni tekshirib beramiz. Murojaat uchun WhatsApp nomerlarimiz 7911 987 21 21, qo'shtirnoq ichida WhatsApp nomerlarimiz. Do'stlar, agar sizlar ham Rossiyaga kelmoqchi bo'lsanglar, albatta tekshirtiringlar, уже sizlarning запрет deportinglar ochilgan bo'lishi kerak, chunki уже amnistiya e'lon qilindi, buni ko'pchilik biladi. Shoshilamiz, ishonchli xizmat bizda. Ko'rib nima qilasan men bo'yimni? Bitta ko'ray. E, qani men maskam? Qani maska, Nigin? И испытание gacha turadi-ku любой. Ладно. Yo, ko'rsat bitta. Qarang, Sen ko'rsat. agar nimaga san hozir lifchik taqmagan bo'lsang, uch ko'rinmayapti. Uchu? Ha, o'zi chiqib turishi kerak agar lifchiking yo'q. Uch yil chiqdi. Ha? Ey, do'stlar. Ужас, ekranda o'sib, ребят. San mashinaniksan, bolani aldamaga unaqa deb tushundingmi? Men nima qildim? Mana shu turgan joyingizga siyvorasiz narx. Mana shartga. Mana. Ayash yo'q. Arabcha o'ynaysiz, yo siyvorasiz, yo chichivorasiz bular. Poxuy. Siz tualetdan boshqa narsa bilasizmi? Bilmayman. Men ana shunaqa shartlar beraman. Davay. Tualetdan boshqa narsa bilasizmi? 4-chi variant, sochingizni olib tashlaysiz, 5-chi variant, emchagingizni uchun kesib tashlaysiz. Har kuni kirsam, har kuni bir xil mavzu, bir xil gap sizda. Ha, shunday. Boshqa narsa bilasizmi? Shunday. Shunday. Davay. Men sizga 5 ta shart berdim. Bu meni oliy janobligim. 4-chi shart, sochingizni olib tashlaysiz, 5-chi shart, emchagingiz uchun kesib tashlaysiz. Nosingizni tuflab gapiring. Nosim tuflamayman men, xohlaganimda gapiraman. Davay, qaysi? Qaysi? Kulmang. Davay, tanlang. 6-chi shartdan beraman. 6-chi shartdan beraman. Do'nqayib turasiz, nosimni ko'tingizga tupuraveraman. 6-chi shart. Yangi shart. Sizda faqat tualetki shartlar-ku. Ha, yo og'zingizni ochib turing, tupuray og'zingizga. Tanlang, davay. Men shartni bajarib berdim. Shuncha odam ko'rdim mana. Xohlasangiz 10 ta variant beraman. Menda shart ko'p, ertalabgacha ham variant beraman. Birinchi variantlaringiz bir eshitaylik bir. Yettinchi variant. Qanaqa? Yettinchi variant. Mana ikkita barmog'ingizni olasiz, tomoq yo'lingizni ochasiz. Oxirigacha tiqasiz barmog'ingizni. Oxirigacha 20 ta. 8-chi variant. Ikkita ko'kragingiz o'rtasiga bodring o'ynatasiz. Har necha oyda qoshingizni qirasiz. Sizga 9-chi variant mana. Qosh deb gapirdingiz, qoshingizni olib tashlaysiz. 10-chi variant, 10-chi variant, uni o'rta barmog'ingizni so'rib o'tirasiz. 10 ta variant sizga. 10 ta tanlab oling. 10tani ham qilmasam nima bo'ladi? Qilmasangiz gunoh savobi o'zingizga. Men shartingizni bajarib berdim. Shartni men siz uchun bajarmayman. Yo'q, hozir men 2 millionta odam ichida o'ynasam savobmi? Menga poxoy, men mana shuncha odam mollar berdim, tarixga sindirib beraman. Mana sinirlar, mana. Qarang.